Do'stlar, do'stlarim, qaranglar, hozir qayerga kelganman. Ko'ringlar, yumshoq uguloklar, chesterlar. Bu yerda mana buni tomosha qiling, rangini ko'ring. Yumshoqligini o'z ko'rsataman, o'ta ham zo'r narsa. Stollar ham zo'r, mana bu yerda kuxini nabir turibdi, ya'ni uguloq turibdi, agar mabodo kerak bo'lsa. Undan tashqari, do'stlar, mana buni tomosha qilinglar. Zora, zo'r narsa, divan. Уже anaqaga aylandi, nima deydi, spalniga aylandi. Maza qilib yotsangiz bo'laveradi. Qaytarsak divanga aylanibdi. Ishlab chiqaruvchi joyga kelganmiz, xonadonga. Bular hattoki ko'chalargacha qo'yib tashlashgan mana. Maza qilib sotib olaverasiz. Videorolikni oxirgacha tomosha qilinglar, chunki zo'r videorolik bo'lyapti. Demak, unda adres bilan tanishtiraman. Adres Andijon viloyatida Sharixon tumani. Do'stlar, qaranglar, videorolikni oxirgacha tomosha qilinglar. Ko'rishingiz mobaynida ekranga nomer yozib qo'yamiz. Istagan vaqtingizda telefon qilaverasiz. Agar shu yer topa olmasangiz, geolokatsiya so'rasangiz, tashlab berishadi. Demak, unda boshlaymiz. Boshlashdan avval, agar sizlarga malol kelmasa, qiyin bo'lmasa, bittadan like tugmachasini bosib qo'yinglar. Biz esa videorolikni boshladik. Ziyodbek, qalaysiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimi? Rahmat. Qarang, zo'rasi boplabsiz, lekin uyiga mana qarang, ko'pgina chesterlar, ugoloklar tashqarida, ko'chada ham bor. Hammasini o'zingiz yasaysizlar? Ha, o'zimiz yasaymiz. Shu yer xonadonimiz, ham ishlab chiqaradigan do'konimiz, ustaxonamiz shu yer. Gap yo'q, lekin hozir eng arzonidan boshlaymiz. Eng arzonidan boshlaymiz mana oshxona ugoloklarimiz. Ham xonadon bob, hamma joy bob. Materiallarimiz moyshi, bemalol yuvib tozalaveradigan xontaxtamiz mana laminant. Xontaxtalarimizni razmeri 70x120, ugaloyimiz общий размеры 1.5x190. Ikkita pufigi bor, 6 ta o'rindiqlik, 6 kishi bemalol foydalana oladi. Mana bularga ko'tarilar ekan mana bu yerda. Bularimiz mana sandiqlari bor, bemalol mana kelib ochilib yopilar ekan. Ha, shunday. Zo'r. Bu yoqda mana kattalarimiz bor. Hozir qarang, buni narxi nech pul? Buni narxi 1.600.000 so'm. Bo'ladigan narxmi yoki? Bo'ladigan narxi optim, shu narxda chiqaramiz. Qancha bo'lsa buyurtmaga qarab chiqarib beramiz. Gap yo'q, 1.600.000 so'm. Bularimiz katta ugaloylarimiz 1.5x230 laminant. Hatto buni sandiqlarini ichlarigacha laminat, mana ko'rishlaring mumkin. Ha, abdenni o'rindiq pufiklarimiz 4 ta. Bunisi tekdi edi. Ha, bunisi tekdi. Xonlarimiz 1.60x70. Narxi 2 million so'm. 2 million so'm, mana bu 1.600.000 so'm, 2 million so'm moyishi ekan, ana yerga qo'ysa bo'lar ekan. Ha, burchagi barlik deyiladi, foydalansa bo'ladi. Bu ishimiz xuddi o'sha ishda rasvetkasi. Boshqachagina? Ha, rangi boshqachasi. Rangini tanlaydi. Bizda xaridorlar rangini tanlaydi. Rang bu ishlarimiz bor. Mana chester ishlarimiz, xontaxtalar MDF, materiallar moyshi. Pufiklarimiz katta, 80x60 razmerda. Materiallar hammasi moyshi, mana bemalol ko'rishingiz mumkin, ko'rsatishingiz mumkin, tirnalmaydi. Agar tirnalsa, boshqa bo'lsa, bu ishlarda chiqarmaymiz. Bu mana o'tirg'ichlarimiz Artafet purjina deydi. Ha, yumshoq. Yana bir narsani tushunishlarini xohlaymiz. Ishlarimizga 1 yil kafolatimiz bor. Mana. Demak, sizdan sotib olishganda 1 yil mobaynida nima bo'lsa kafolat berasizlar? Qanday holatda? Materiali yirtilib ketsa, choklari so'kilib, agar manovi o'tirib qolib, purjinalar yirtib chiqib ketsa, biz bunga kafolat beramiz. Gap yo'q. Endi mana buni razmeri necha edi? Bularda razmeri 230x330, xontaxtamiz 80x180. Pulli qancha endi? Bularni pullari 4.5 million so'm. 4.5 million so'm. Lekin bu o'ta yumshoq uguloq ekanda, chester deysiz buni? Bunisi chester deymiz, bunisi yumshoq. Bunisi mana rasvetkasi xuddi holatda xontaxtasini xohlagan rangda, xohlagan o'ziga qarab chiqarib beramiz. Ikkovi bir xil ekan-a? Ikkovi bir xil. Bunisi sal bo'lakcharog'i. Buni ham pufiklari 80x60, burchagi barlik, aynas xontaxtasi kalyonni, vakuumni deyiladi. Xuddi shundan. Chester Gold degani shunisi bo'ladi. Chester Gold. Ha, burchagida barlari bor buni. Bundan u bu narsa qo'yib foydalansa bo'ladigani.
Ha, bunun razmerleri qanaqa? Buni ham razmeri 330 ga 230 razmerini xohlagan razmerida qilib beramiz. Narxiga keladigan bo'lsa 20 talik, shu o'rindiqli. Xohlagan o'rindig'ida, xohlagan uyini razmeriga qarab qilib beramiz. Narxiga keladigan bo'lsak, bunisi shu oynalik kalonli oynalik xona bilan 5 million 800 ming so'm. 5 million 800 ming so'm. Buni bozorda umuman boshqa bozorlarda qimmatroq bu. Chunki sizlardan olib ketib sotishar ekan ba'zi raqchida. Ha, endi narx ishlab chiqarish uydan bo'lgandan keyin xaridor uchun sal bir qulaylik yaratish kerak. Oladigan odam bizdan yaqin o'rtadan olmaydi, har xil joylardan oladi. To'g'ri. Mana bu ishlarimiz Euro dedi 2.5 ga 4.5, xon taxtasi 85 ga 275, 4 ta puffiga 12 o'rindiqlik. Zo'r. Yumshoq. Gap yo'q anaylarga. Bular ham ha. Bakal, telefon, hamma narsa qo'ysa bo'ladi. Ham endi hammani o'zining ehtiyojiga qarab nimadan foydalansa bo'ladigan razmerdagi ishimiz. Peshxon qanaqa peshxon? Peshxonimiz MDF. MDF. Bemalol ko'raveradi. Qanaqa holatda? Xon taxtamiz 275 ga 85, o'zi 4.5 ga 2.5. Puli qancha endi Ziyodbek buni? 4 million 200 ming so'm. 4 million 200 ming so'm ekan. Endi mana bunisini ko'ramiz, yostiqcha. Bularimiz yostiqli ishlarimiz. Ha, bular ham oldingi ishlarga o'xshagan artefakt purjinali ishlarimiz. Xon taxtasi MDF. Xohlati mana 6 ta yostig'i, 2 dona pufigi bor. Pufik. Bunisi xuddi o'sha ishimizni rangi boshqa. Rangi boshqachasi. Do'stlar, qaranglar, agar mana shu ugloklardan yoqsa, ekranga nomor yozib qo'yganmiz. Shu ustidan nomorga telefon qilib zakaz beraverasiz, sizga jo'natib yuborishadi. Yoki agar sizga kichiklik yoki kattalik qilinsa, usta yasab berishar ekan joyingizga. Albatta. 230 ga 330 bularda razmeri ham xon taxtasi mana bu yerga 2 xil qo'yganmiz. Xon taxta o'zgarsa, narxi o'zgaradi. Xon taxta o'zgarsa, narxi o'zgaradi. Mana shu nomor ekranda turibdi. Do'stim, endi bu nech pul? Ikkovi. Bularimiz bu xon taxtasi bilan bo'ladigan bo'lsa 4 million so'm. 4 million so'm. Agar bu ta xon taxta bilan bo'ladigan bo'lsa 4 million 400 ming so'm. 400 ming so'm farq qilar ekan. 400 ming so'm farq qiladi. MDF xon taxtasi. Mana laminat bu. Bunisi laminat. Bu ham polkalik. Polkalik xon taxta deyiladi. Keyin yana siz bilan kelisha olaylik dastavka masalasi. Bizni faqatgina shahrixon tomosha qilmaydi, Andijondan tashqari bu. Dastavka masalasiga kelsak, shahrixon bo'ylab bepul, shahrixon shahar bo'ylab bepul dastavkasi. A bizni boshqa tumandan, boshqa viloyatlardan kerak bo'lsa, mana qo'shni respublikalardan, Tojikiston, Qirg'izistondan hozir so'rab buyurtma qilyapti, yetkazilyapti. Ular masofaga qarab kelishilgan holatda dastavkalarni qilib beramiz. Dastavchilarimiz bor. Dastavchi muammo emas. Faqat transport masalasi. Faqat transport masalasi. Narx o'sha-o'sha. Narx o'sha-o'sha transport masalasini kelishib olinsa bo'ldi. Bizga zakilat ozgina tashlaydi. A o'zini ishonganicha bizda unaqa ko'p moncha tashlab berasiz, 50% 60% deyilmaydi. Ishonch uchun ha bizga 200 ming tashlaydi. A qolganini ish qo'liga tekkanda sanab beradi. Bo'ldi. Gap yo'q. Endi do'stim, mana bu kattakonni ko'ramiz. Bunisi kattakonimiz. Ha, bunisi ham Euro. 2.5 ga 4.5 razmerda. Xon taxtasi 85 ga 275 laminant. Bunisi narxi oldingisiga qaraganda yengilroq xon taxtani farqiga 3 million 800 ming so'm. Mana shu ko'rinishi. Mana shu 3 million 800. Mana shu ko'rinishi 3 million 800. Uzunligi necha dedingiz mana bu? 275, eni 85. Do'stlar, yana bitta narsa so'rayman. Bularni ichidagi rekalari, taxtalari qanaqa baquvatmi? Rekalari baquvat, materiallar baquvat. Material tirnalsa, boya aytdim, shunday burjinalar o'tirib qolsa, machalkalar o'tirib, shu choklaridan so'kilib yirtilib ishga yaroqsiz holat bo'lsa, bu, bir yil garantiya deyapsiz. Ha, bir yil garantiya beraman. İşte o'rniga tanlayib olib borib, o'zim ishimni qaytarib kelishi shuni ichida. To'g'risi bitta joyda mehmonda bo'lganimda o'g'lim bilan mana qanday joyda o'tirdim.
Endi qarab turing. Bitta o'g'lok bor ekan, o'tirdim. O'g'lim tizzamga o'tirdi, yana bitta o'g'lim bor. Kichkinadaymi ular? 4 yosh, 5 yosh. G'ist sinib qoldi. Ichini ochib ko'rsang, rekasi ingichka ekan. Unaqa emas-a. Agar shunaqa holat bo'lsa, ish meniki. Men almashtirib beraman, garantiya. O'g'lining nomini atani so'radim. Shunaqa emas ekan. Endi do'stlar, mana buni ko'ramiz. Ugolok transformer deganimiz, ispanli bo'ladiganini so'rayapti. Hozirgi xaridorlarimiz juda ko'p odam hozir shu narsani joy tanqis bo'lgan holatda so'rashyapti. Biz shunga buni tayyorlaganmiz. Mana bu holatda ispanli ko'rinish. Ispanli holatda ko'rinishi. Endi mana bir yaqinroqdan tayyorlasiz. Bunday holatda qo'yamiz. O'zi ugolok aylandi. O'zi ugolok bo'ldi. Mana shunday qo'yib qon taxtasini shunda qo'ysak, mana o'tirib qo'yaman. Tomoshabinlarimiz uchun mana ko'radi. Boshqacha holat bo'ldi. Endi bu boshqa. Mana zo'r. Bemalol ko'rib tomosha qiladi. Razmeri kattaroq. Buni siz oy qolganlarga qaraganda 3.5 ga 2.5. Sidinalari mustahkam, hamma tomonlama. Ishlarimiz o'sha kafolat bo'yicha materiallarga kelganda nimaga buni narxi buncha bunaqa desa, mana ko'rsinlar. Material tirnalmaydi. Tiq tegmasa, temir tegmasa, ha, albatta yana buni yuvib, tozalab qo'yaveradi. Hech qaysi holatda sifati buzilmaydi. Qancha narxi? Buni narxi 4.5 million so'm. 4.5 million so'm ekan. Hozir biz taqalgan narxini aytamiz. Taqalgan oxirgi narxini. Ha. Demak, yana xon taxtasi o'zgargan sari 5 million kami bor, 6 million kami bor demaymiz-ku, sotiladigan narxi. Sotiladigan narxi. Ko'proq olsa-chi, misol uchun? Bizda bitta olsa ham, 10ta olsa ham shu narx optim bahoni. Hozir yakkalab xaridorlar uchun chiqaryapmiz. Gap yo'q. Ba'zi joyda optim narxda sotishadi, lekin donalab sotishmaydi. Lekin donalab ham xuddi shu narsaga. Biz xaridorlar uchun like bosib qo'yinglar do'stlar, mana shu ugoloklarga. Biz mana buni ko'ramiz. Bu ishlarimiz oshxona ugolok yostiqliklari. Kichkin to'yagan, zo'r ekan. Ha. Razmeri 1.5 ga, 1.90, xon taxtasi 70 ga, 1.20. Ikkita pufigi bor. Buni ham sandig'i bor. Oho, bu ham ochiladi. Mana. Mana. Bundan ham g'aladon sandig'i bor. Ikkitalari 6 ta ekan. Hammasi qadalarga, mana bu yerga. Qadalgan holatda. Zo'r ekan lekin. Puli qancha buni? 1 million 600 ming so'm. 1 million va 600 ming so'm ekan. 6 o'rindiqlik. 6 o'rindiqlik. Eng uzog'i nechta o'rindiqlik bo'ladi? En uzağı 9 o'rindiqlik bo'ladi. 9 bazlar aytadi 20 tali yasab beradi. Bor, u narsani buyurtmasiga, joyiga qarab zakaz beradi, yasab beramiz. Uni o'rindig'i muammo emas. O'rindig'i qancha xohlasa, o'shinga qarab, joyiga qarab yasab beramiz. Zo'r. Endi sizga mana transformer divanlarimizni xohlasa mehmon chunki qo'yadi, xohlasa gastinni spalni qilib gap yo'q. Ishlatadi. O'sha spalniga aylandi. O'sha spalniga aylandi mana. Ko'rpachadan shu ko'rpani solib, prostenni solib, albatta foydalana oladi. Keyin yotib bo'lgandan keyin ertalab turib, shuna tortsangiz, nima aylanadi? Divanga aylanadi. Divanga aylanadi. Bu holatimiz mana yana yig'ishtirib qo'yish unaqa muammo emas, mana. Yengilagani? Albatta. Bir odam o'zi yengil aylantirib qo'ya oladi. Razmeri 1.60 ga 2.20. Puli qancha uni? Puli 2 million 600 ming so'm. Bu materiali qanaqa? Materiallar moyishchi. Bu ham moyishchimi? Bu hammasi moyishchik. Ishlarimiz xudo xohlasa xaridorlarni ertaga olib, bu dog' bo'ldi, qachon buni to'g'irlayman, qachon almashtiraman degan, ha, unaqa gap bo'lmaydi. Mana yana ishimiz endi uzunligi bu tomonga bo'lganda yaxshi bo'lardi degani xaridorlarimiz uchun mana. Mana do'stlar. Bu bum bilan chegaralanib qolmaydi. Mahalliy ishlab chiqarish ustalari ham ancha rivojlangan. Buni ham sondiqchasi bor. Bu puli qancha buni? Buni ham narxi 2 million 600 ming so'm. Razmeri qanaqa? Razmeri 1.60 ga 2.30. Zo'r. Gap yo'q, rangini ko'rdik. Ranglari, materiallari, kafolati o'sha. Kafolat o'zgarmaydi. O'sha 1 yil. 1 yil kafolati bor.
Xo'p, biz bu tarafni ko'raylikmi yo bu tarafni ko'ramiz? Xohlagan tomoningizni ko'ramiz. Bu tarafni ko'ramiz. Podgalovnoylik, kamzullik deymiz ishimizni. Razmeri 220 ga 320, ikkita pufilik xon taxtasi, laminat, etajerkalik. 80 ga 180 xon taxtamiz. Laminat ekan-a? Ha, laminat. Narxiga keladigan bo'lsak 2 million 900 ming so'm Shahrixon bo'ylab bepul dastavkasi bilan. Boshqa joyga kelishlar. Boshqa joylarga albatta kelishilgan holatda xaridorni hamyonini o'ylagan holatda yetkazib beramiz. Yetkazib beruvchilarimiz bor. Yetkazib transport bor. Transport muammo emas, bor, topamiz. Mana bu ishlarimiz. Bu katta ekan bu. Bularimiz katta ishlarimiz. 2,5 ga 4,5 razmerda. Zimeyka pujina deymiz, machalkalarimiz. Ishonarli machalkalar. To'rtta pufigi bor, 12 o'rindiqlik xon taxtamiz MDF. Bemalol chiqib ko'raveradi. MDF, MDF. Xo'p. Narxi 4 million so'm. 4 million so'm. Materiallar moyishi, bemalol yuvib, tozalab oqib bor ekan. Oqi menga dog' bo'lib qolsa ertaga qiynalaman deganlar uchun moyishi material. Bu muammo emas. Hali gel bilan ketadi bu. Albatta. Parasho bilan. Ashi gel, shampun, shunga o'xshagan tutaqa bilan tozalanaveradi. Bemalol tozalab ishlataveradi. Mana pufilarimizni ham to'rtta aylanasiga ko'rib bemalol baho beraveradi. Zo'r bu. Narxi nettiga 4 million deysiz. Narxi 4 million so'm. Mana stoli qani, sotib oldingizmi stolini? Stolimiz bor. Buni ham stoli bor. Stoli ichida gapiraveramiz. Bizdan olyapsiz stoli ichida. Laminatmi yoki MDFmi? Xohlasa laminat, xohlasa MDF o'zgaraveradi. MDF bo'lsa puli qancha bo'ladi? Mana shunda holatda laminat. MDF bo'ladigan bo'lsa buni holati ham 3 million 800 ming so'mga chiqaveradi. 3 million 800 ming so'mga chiqarar ekan. Agar laminat bo'lsa-chi? Laminat bo'lsa 3 million 600 ming so'mga chiqadi. 200 ming farqi bor. 200 ming so'm farqi bilan chiqadi. Stol bor deb tasavvur qiling, shunaqa stoldan qo'yib berishadi. Biz endi darvozani narga tarafidagini ko'ramiz endi. Ha, bu tomonlarga ham o'tamiz mana. Kelib ko'ringlar. Podgalovnoylik ishlarimiz. Siginasi ko'rsatmasin lekin, malades. Siginasi bunda ham artefakt mana. Bemalol ko'rsatishingiz mumkin. Materiallar hammasi moyishi, yumshoq ugaloqlar. Yumshoq ugaloqlarimiz, 4 ta pufilik, 12 o'rindiqlik ishlarimiz 220 ga 420. Narxiga keladigan bo'lsak 3 million 700 ming so'm. 3 million 700 ming so'm ekan mana shu laminat stoli bilan. Endi mana bunaqa rangini ko'rmagandik. Bu sidinasi tikka fasoni. Nimaga endi bir xil ishki ko'rinishi degan joylariga yo'q. Sidinasi tikka fason sidinalarda mag'izli qilib tikilgan. Bular ham zimeyka pujina, hammasi xon taxtasi 275 ga 85 bo'ladi. 4 ta pufilik, 12 o'rindiqlik. Buni narxi 3,5 million so'm. 3,5 million so'm. Baholar zo'r lekin. Bunisiga keladigan bo'lsak, bu ham xuddi shundek. Mana shu ishga o'xshagan zimeyka purjina, spinkasi tikka fason, machalkalari hamma yo'g'i joyida, garantiyasi o'sha, mana xon taxta 275 ga 85, 4 ta pufilik, 12 o'rindiqlik moyishchi materialdan. Bu ham 3,5 million so'm. 3,5 million so'm ekan. Juda zo'r sizlarning ishingiz. Ko'rsatmasin deyman, gap yo'q. Xo'p, demak biz ichkaridagi hamma mebellarni ko'rib chiqdik. Ishlab chiqaruvchi mana shu xonadon, shu usta. Albatta. Telefon qilsangiz ham shu inson ko'taradi. Demak, unda sizdan mebel sotib olaman deb telefon qilishadi. O'shaning uchun taqiqsiz ishlaring nomeringizni jivo qilib aytavering. 93 kodi bilan 251 54 70 Telegram kanallarimiz ham o'sha nomerimizda. Yana bir nomerimiz bor. Bog'lana olmay qolsa 33 kodi bilan 251 54 70. Bunda ham Telegramimiz bor. Telefon qilsa ko'taringlar. Telefon qilsa ko'taramiz albatta, ko'tarmay qo'yish bo'lmaydi. Faqat O'zbekistonda. Rossiyadan ham telefon qilishadi. Ha, qachon ko'tarolmay qolamiz? Kim bilandir gaplashib turgan bo'lsak, yonimizda insonlar bo'ladigan bo'lsa yoki bir shu holatda ko'tarolmay javob bera olmasligimiz mumkin, lekin albatta qaytaramiz. Javob beramiz.
gap yo'q, kam bo'lmadi. Bo'lmasam azizlar, qaranglar, biz hammasini ko'rib chiqdik, o'zi ko'rib chiqadigan narsa qolmadi hisob. Boshqa narsa yasalganlar ham bor ekan, lekin ular zakazga yasashar ekan. Ko'rsatuvni mana shu yerda yakun yasaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr deyman. Aytgancha do'stlar, kim mana shu joygacha ko'rgan bo'lsa, bittadan komment yozib qo'yinglar. Mana shu yergacha ko'rdim, gap yo'q, zo'r ekan deb. Bazasa xayrlashdik.